Butsilarning ichida eng talabi ko'p bo'layotgan Adidas FL'larning yangi ranglari keldi. Judayam chiroyli, ipsiz varianti. Narxi 400 ming so'm, 39 dan 45 gacha razmeri bor. Xuddi shuni ipli varianti ham kelgan. Уже sotilishi boshlandi bularni. 39 dan 45 gacha razmeri bor. Narxi 400 ming so'm. Yana bitta trendi rangini сороконожка si ham keldi. Narxi 400 ming so'm, 39 dan 45 gacha razmeri bor. Judayam chiroyli ekan. Xuddi shuni do'konimizda butsisi ham bor, bilasizlar. Bu oldingi safar kelgan edi. Narxi 400 ming so'm. Yamal butsisini ipli variant детский si ham keldi. Razmeri 35 dan 38 gacha. Xuddi shuni ipsiz varianti ham kelgan. 35 dan 38 gacha razmeri bor. Narxi 400 ming so'm. Kattalarniki ham ipli varianti ham keldi, qolmagan edi. Ipsizi kelgan edi. Bu gal iplisi keldi. Juda ham chiroyli. Narxi 400 ming so'm, 39 dan 45 gacha razmeri bor. Ipsiz varianti ham endi hamma razmeri to'liq bo'ldi. Сороконожка si ham keldi. Narxi 400 ming so'm, 39 dan 45 gacha razmeri bor. Bitta layk qo'ymanglar FL'larga. Qora rangi qaranglar, темный sini yoqtiradiganlarga juda ham chiroyli qora rang keldi. 39 dan 45 gacha razmeri bor. Gold.